Gaz neft sahasında islahatlar boyunca köp köp karar farmanlar kabul kıldık. Yangi rahbariyat koyduk. Transformatsiya boyunca birinci kadamlarda koyduk. Neft ve gaz resursları bilen barqaror ta'minlaş boyunca aniq aniq vazifalar nimalardan iborat juda katta izlanishlar hozirgi talab nuqtai nazardan o'zini natijasini bermayapti. Joriy yilda o'zida 917 million kub metr gaz import qildik. Bu juda katta raqam. Ikkinchidan bu import qilganimiz biz pul to'lab olib kelyapmiz, valyutaga olib kelyapmiz. Bu nima bo'ladi kelajakda? 3 yilda mana shu 1 milliard 400 million dollar bergan pulimiz o'zini natijasini bermayapti desak, bu ham to'g'ri gap. Svet bo'yicha, ayniqsa gaz bo'yicha odamlar bizdan juda norozi. İqtisodiy manfaatdorlik nuqtai nazardan o'zi bizni imkoniyatlarimiz qanday, bu imkoniyatlardan qanday foydalanamiz, nima natija beradi?